savol kabani va masjidul nabaviyni ziyorat qilish men uchun eng katta baxt deyish to'g'rimi yoki ikki uch qavatli uyim bo'lsa moshinam bo'lsa kattaroq lavozimda o'tirsam albatta baxtli bo'lamanda deyish to'g'rimi ya'ni musulmonning baxt deganda tushunchasi qanaqa bo'lishi kerak javob avvalambor baxt haqida biron bir fikr bildirmasdan oldin baxt nima ekanligini tushunib olsak keyin kim baxtli yoki baxtsiz ekanligini tushunishimiz oson bo'ladi albatta baxt haqida har bitta insonning o'ziga xos tushunchalari bor ba'zilar haj va umraga borib ziyorat qilishni baxt deb o'ylasa ba'zilar o'sha joylarda vafot etishni ham baxt deb o'ylaydi hatto oilaviy namozxon bo'lganliklarini xolisra bittadan ikkitadan moshinasining borligini bir qavatli ikki qavatli uyining bor boligini ham baxt deb o'ylaydiganlar yo'q emas va shularga o'xshagan bir necha narsalarni baxt deb o'ylashadi albatta bu sanab o'sganlarimizni hammasi yaxshi narsa lekin musulmon inson bu narsalarni baxt deb shaytonning vasvasasi aldanib qolmasligi kerak chunki baxt degan narsa shunday narsa bo'lishi kerakki unga erishishni xohlagan har bitta inson unga erisha olishi kerak farq qilmaydi u yoshi katta bo'ladimi kichkina bo'ladimi boy bo'ladimi faqir bo'ladimi erkak yoki ayolligi ham farq qilmaydi hatto ikki ko'zi ko'r bo'lib bir umr yotoqda yotgan nogiron bo'lsa ham agar baxtli bo'lishni xohlaydigan bo'lsa u ham erisha oladigan narsa bo'lishi kerakki ana o'sha narsani nomiga haqiqiy baxt desa bo'ladi chunki tepadagi sanab o'tgan narsalarimizni hammasiga butun insonlikning erishishi mumkin emas agar bu narsalarga baxt deyilganda edi u zamon alloh taolo insonlarga zulm qilgan bo'lar edi ya'ni barcha insonlarning erisha olmaydigan narsalarni baxt deyishlik alloh taolo uchun bir zulmdir shuning uchun mana bu dunyoda har bitta inson nimanidir baxt deb o'ylaganligi kabi alloh taolo ham insonlar uchun haqiqiy baxt nima ekanligini qur'oni karimning anfol surasining to'rtinchi oyatida haqiqiy baxtiyor insonlarning kim ekanliklarini ulaika ekanliklariniika m'minuaq deya bildirdi mana bular haqiqiy mo'min egalaridir dedi ya'ni mana bu dunyoda butun toqatlari qadar alloh taologa itoat qilgan insonlarni haqiqiy baxtiyor insonlardir demoqda chunki qiyomat kuni alloh taoloning roziligi jannatdir inson esa jannatga kirolmagandan keyin bir umr hajga boradimi yoki o'sha joyda yashaydimi oilaviy namoz o'qiydimi hashamlagan hovlisi yoki mashinalari bo'ladimi farq qilmaydi butun mana bu qilayotgan ishlari va ibodatlari bilan alloh taoloni rozi qilolmaydigan bo'lsa qiyomat kuni u insondan ko'ra xor inson bo'lmasa kerak shuning uchun alloh taolo qiyomat kuni har bitta inson baxtli bo'lishligi uchun abadiy rohat qilib yashaydigan joyni ya'ni jannatni haqiqiy baxt dedi shuning uchun alloh taolo uiddatlil muttaqiyn dedi u joy kim bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni erkak bo'ladimi ayol bo'ladimi yoki tepadagi aytganimizdek nogiron bo'ladimi farq qilmaydi agar u taqvo egasi bo'lsa kifoya jannat unikidir dedi ammo mana bu dunyoda o'zining havoyi nafsiga ko'ra hayot kechirib u yerga kira olmagan insonni esa haqiqiy xor inson dedi shuning uchun bugun o'zinlar ham guvohi bo'lib turganliklaring kabi hajga borib kelsalar ham boshiga do'ppi kiyib olib qur'onni yodlagan bo'lsa ham ibodatlarda qoyim bo'lishlaria qaramasdan halol haromga e'tibor qilmay yurgan insonlarning borligi hech kimga sir emas mana shuning uchun shaytonning vasvasasi aldanib shunchaki ibodat qilmasdan qilayotgan ibodatlarimizni to'g'ri qilyapmizmi alloh taolo qabul qilyaptimikan degan g'am tashvish bilan qilishimiz kerak ibodatlarimizni ana shundagina qiyomat kuni alloh taoloni roziligiga erishib haqiqiy baxtli insonlardan bo'lamiz inshaalloh